Aktivatsiya клетка, hujayra, ya'ni hujayralarimizni, uxlab yotgan hujayralarni uyg'otadi, поврежденный hujayralarimizni nima qiladi? Восстановить qiladi. Aktivator клетка miz bu терагерцевый волна bilan ishlaydi, ya'ni to'lqin bilan. Bu lazer emas, nur emas. Терагерцевый волна degani bu, masalan, mana aeroportlarda hamma uchgan ko'rasizlar, bundoq anaqa kabinadan o'tamiz, o'tganimizda ekranda qiladida, bitta kompyuterda ichingizda nima borligini ko'rib turadi. Xuddi o'sha to'lqin mana shu apparat, priborimizga qilingan. Buni o'ylab topib, foydaligini bilgandan keyin shunaqa pribor ishlab chiqarilgan. Ya'ni bu priborimiz nima ish bajaradi? Qon tomirlarini mikrotsirkulyatsiya qiladi, limfalarni tozalaydi. Yana qaytaman o'sha savolga: qonimiz, limfalarimiz, ichaklarimiz toza bo'lsa, biza hech qachon kasallanmas ekan, даже 100dan oshiq yoshga yashar ekanmiz. Hammasi mana shu yeb ichayotganimiz, ekologiyani ta'siri uchun bizani organizmimiz zaharlangan. Endi bu даже косметический anaqada ham ishlatadi, mana угри larda, har xil шрам larda, anaqada, nimada, varikozlarda, og'riqlarni qoldiradi. Mana hozir papillomalar ko'payib ketgan, ko'plarda to'lib ketadi papillomalarda. Вот papillomalar, kichkina papillomalarni bir kunda убирает, в один день убирает. День, два раза сделать, он у нас уже падает уже, да? Папиллома с чего появляется? Папиллома появляется, потому что кишечник da parazitlar bo'ladi. Parazitlar bo'lgan organizm shunchaki aqlliki, bizga предупреждение beradi. Demak, кишечник ingga ahamiyat ber, o'sha tashqariga chiqib, o'sha har xil papillomalar, dog'lar hosil bo'ladi. Обезболить qiladi, choch to'kilishi oldini oladi. Даже bizada chochlar oqarganlar ham bor. Chunki demak, chochimizdagi o'sha tagidagi piyozcha bo'ladiyu hujayrada, o'sha hujayrani to'yintirib, oziqlantirgandan keyin u уже anaqasi effekti balandroq bo'ladida и o'shanda даже choch to'kilishlarni ham oldini oladi. Yana bunda грыжа da, osteoporozda, artroz, umuman hammasi, это домашний доктор. Uchta скорость da ishlaydi, xuddi fenga o'xshab ishlatiladi. Даже mana.